Assalomu alaykum, saxovatli insonlar, xayriya loyihasini kuzatib boruvchi aziz hamyurtlar. Mana o'tgan juma kunligida biz niyat qildik chekka qishloqlarda yashovchi aholini ahvolidan xabar olishlikni. Va bordik ham, o'rgandik. Bu safarimiz davomida bir xonadonni holidan xabar olishlik uchun kirgan edik. Va bir narsaga guvoh bo'ldik, bu xonadon egasi yolg'iz ona, yolg'iz ayol. Biz ta'jubga tushganimiz shuki, xonadonning sharoiti ko'rib turganingizlardek mana shunday achinarli ahvolda. Biz qanday xotirjam bo'lamiz mana shunday sharoitda yashab turgan insonlarning ahvolini ko'rib turib. Bu xolamizning derazalari singan, romlari juda ham bir eski, achinarli ahvolda. Biz iltimos qilgan bo'lardik saxovatli insonlardan mana shu xolamiz uchun ozginagina baholi qudrat qo'ldan kelganicha saxovat qilib, uyini ozginagina ta'mirlashga yoki bir ko'nglini ko'tarishlikka yordam berishlaringizni so'rab qolardik. Nima yordam sizga? Ha, mana shu bir uylarimni onda qilib bir ремонт ремонт qilib bersalaring, bizmelaru, mana shunaqa qilib bersalaring, mana uyda ahvolini qarang, o'g'lim. Hozir sizga uyingizga bitta rom kerak ekan. Ana bo'sh. Yangi ham kiydilar, ha. Kiramiz hozir. Sizga bitta rom kerak. Keyin yangi derazam sinib, bag'lari ham sinib ketdi. Ha. Xo'p, ichkarisida nima holat? Ish bo'lar. Qarotdagi bitta ochishgan. Bitta. Kecha momola aro, unda nima qilgan u? Ashnaqa o'g'lim, mana uy. Naqa. Tirikchilik nimaning hisobiga bo'ladi? Ha, endi shu pensiya, xolos. Pensiya olasiz. Tirikchilik yo'q, keladi xol. Ha, baba. Bo'ldi, mana biz keldik-ku mana, inshaalloh quruq kelmadik-da. Mana bolam, tanijonlaring sog' bo'lsin. Umrlaring uzun bo'lsin, rizqlaring uzun bo'lsin. Hojilarga borib keling, bolam, avlog'a kelib. Ashnaqa. Xursand qilamiz inshaalloh. Hozir ozgina narsa olib kelganmiz. Mana xolam ichkariga olib kirib qo'yaveraymi? Ha, ha, ashaqqa olib kirib qo'ying mana, oyog'ini omon topsam. Inshaalloh sizga yordam beradigan saxovatli insonlar topiladi. Ha, mana shu uylarni bir qatar remont qilib, shunaqa qilib bersalaring bo'ldi. Endi bizgani ko'p ketadi undaqa. O'zidan kitob olib qo'ygan ekan mashinga. Ha, endi. Faqatki yaqinroq keling ozgina. Mana ko'rib turganingizlardek, onamiz yolg'iz yashar ekan. Agar saxovatli insonlar bo'lsa va xolamizning romlarini va oynalarini uyini ozginagina ta'mir qilib beradigan yaxshi insonlar topiladigan bo'lsa, xolamiz albatta duo qilar edi. Ha, duo qilaman bolam. Mana hozir 64 ga kirdim bolam. Mashaalloh. Ona yana sizga bir narsa bor. Bolam, mana shuni mana kam bo'lsa, ko'p o'rinda qabul qilib, ishlatib o'tirasiz. Tanijonlaring sog' bo'lsin, umrlaring uzun bo'lsin. Baralaringni hojilarga borib kelib, avlog'a kelib bolam. Bo'pti, mayli. Yaxshi o'tiring. Kelamiz yana. Bo'pti, mayli. Bo'pti o'g'lim. Rahmat. Hammalaringizga.